Siz nafaqadamisiz? Nabirangizga sovg'a olishni xohlaysizmi? Yoki uyingizdagi texnika va mebelni almashtirmoqchisiz-u, lekin sotib olishga pul to'play olmayapsizmi? Bu muammo emas. Barcha nafaqadagilar uchun ajoyib taklif. Endilikda siz 7000 xildan ortiq mahsulotlarni muddatli to'lovga xarid qilishingiz mumkin. Rasmiylashtirish uchun pasport kifoya. Yetkazish va o'rnatib berish mutlaqo bepul. Ishonch kredit savdo. Oson va qulay xarid qiling. Onlayn savdo qilish imkoni ham mavjud.